o'yladim, yigitlik burchimni baland kuyladim, doimo xalqimning tinchin o'yladim, yigitlik burchimni baland kuyladim, vatanim mehrini dilga joyladim, vatanim mehrini dilga joyladim. Ey onajon askarlik salomim sizga, yurakdan qaynagan kalomim sizga. Onajon askarlik salomim sizga, yurakdan qaynagan kalomim sizga. Vatan himoyachilari kuni Farg'ona viloyati bo'ylab har bir qishloqqa katta tantanali shukuhni sezdira oldi. Viloyatning shahar va tumanlarida harbiylarning asl ko'rinishidan ruh olgan maktab o'quvchilari ham o'z maskanlarida yurtga sodiq xarakterlarni bayramona chiqishlari bilan isbotlashdi. Hozir biz Uchko'prik tumanidagi 15-umumiy o'rta ta'lim maktabida chaqiriqqa qadar boshlang'ich tayyorgarlik xonasida turibmiz. Bu yerda yoshlarni harbiylikka mehrini, muhabbatini oshiradigan har bir element mavjud. Xona shunday chiroyli tayyorlanganki, bu xonaga kirgan odam o'zini harbiylar olamiga tushib qolgandek his etadi. Bu maskanda maxsus tayyorgarliklari bilan katta tadbir uyushtirgan o'quvchilarni kuzatgan tajribali mehmon harbiylar vatanda ishonchli yoshlar ko'pligidan mamnun bo'lishdi. Ruhan, jismonan tayyorgarlik ko'rishiga mana shu tadbirlar juda ham katta rol o'ynaydi deb o'ylaymiz. Bundan buyog'iga ham shuna tadbirlar bo'lsin. Vatan himoyachi kuni bilan barcha O'zbekiston Respublikasi, Farg'ona viloyati, Uchko'prik tuman hamma-hammalarini chin yurakdan tabriklayman. Shu tadbirda o'quvchilarimiz vatanparvarlik ruhida kelajakda O'zbekistonga yetuk va yaxshi farzandlar bo'lishida o'z hissamizni ayamaymiz. Shu o'rinda ochiq gap, ayrim mamlakatlarda armiya xizmatidan qochish va amallab harbiy xizmatga bormaslik yo'llarini qidirib yashaydigan muhit ko'p. Bizda esa harbiy xizmatga borish uchun yillab intiluvchi yoshlarni ko'rib, to'g'risi amaldagi tizim nechog'lik barqaror ekaniga quvonadi inson. Vohijon G'aniyev, Inomjon Usmonov, Mening Yurtim telekanali uchun maxsus Farg'ona viloyatidan. Yosh ham parvona asrayimiz istiqlol erkini biz o'zbek askari mardona ona yurt dunyoda yagona ismiga yosh ham parvona asrayimiz istiqlol erkini biz o'zbek askari mardona Yurtimiz asraymiz mardona Zamona tinch bo'lsin zamona Yurtimiz asraymiz mardona Zamona tinch bo'lsin zamona avlodi naslimiz biz qadim turkiylar aslimiz biz Temur avlodi naslimiz biz qadim turkiylar aslimiz gullayver yuksalib ey vatan bizniki bu yangi asrimiz gullayver yuksalib ey vatan Bizniki bu yangi asrimiz Yurtimiz asraymiz mardona Zamona tinch bo'lsin zamona Yurtimiz asraymiz mardona Zamona tinch bo'lsin zamona
yaş Özbek'in oğlanı Biz vatan askeri posbanı Mehnet yaş Özbek'in oğlanı Olad dek kattımız müstahkem Biz dinçlik yurtunun korganı Olad dek kattımız müstahkem Biz dinçlik yurtunun korganı Yurtumuz asrayımız mardana Zamana dinç olsun zamana Yurtumuz asrayımız mardana Zamana dinç olsun zamana Zamana dinç olsun zamana Zamana dinç olsun zamana Haqiqatan 15-chi umumiy o'rta ta'lim maktabining 10-chi sinf o'quvchilarini, qizlarini nimaga qodirligini ko'rib, bugun odamning ko'zi quvonadi albatta. Mana shu bugungi bayram tadbiri bilan bugun mudofaa bo'limimiz boshlig'i G'ulom aka ham kelishgan. G'ulom aka bir tabrik so'zingizni bildirsangizda, keyin bugungi g'olib chempionlarimizni tabriklab qo'ysak. Avvalo assalomu alaykum aziz vatandoshlar, yurtdoshlar, sizlarni hammalaringni bugun Qurolli kuchlarimiz 28 yillik topgani munosabati bilan va 14 yanvar vatan himoyachi kunlari bilan chin qalbimdan tabriklayman. Bugun mana Uchko'prik tumani hokimiyati, xalq ta'lim bo'limlariga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Hamkorlikda shular bilan shu tadbirlarni uyushtirib, bajarishlarimizda yoshlarimizga o'rnak bo'lish uchun kelajakda yosh o'quvchilarimiz kelajakda oralarimizda turibdi, askarlar serjantlar, ofitserlar, general, qo'mondon, hokimlar, har bitta tashkilot egalari, rahbarlar oramizda turibdi. Shularning hammasiga kelajakda buyuk sog'liq avvalo bor. Qolgan paytda yuqori natijalarga erishish bo'yicha tilakdoshmiz. Rahmat chaqirib turib, shunaqa tashkilotchilar uchun ham juda ham katta rahmat. Milliy tashkilotchiligi yosh avlodni yuksak vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga alohida hissangiz uchun o'z tashakkurini bildiradi. So'ngida yoshlar rag'batlantirildi, ularga ishonch qaytarildi va mana shu ishonchning yo'lida mehnat qilayotgan har bir yoshlarimizga ilhom baxsh etadigan har bir tadbir amaliyoti ko'zga ko'rinadigan bo'ldi. Misol qilib olganimizda bu tumanda harbiylikka ishtiyoqmand bo'lgan ishtirokchilar juda ham ko'p. U yerda alohida tilga olish kerak ustozlar va ustozlarni ta'limlagan mana shu yo'ldagi harbiy insonlarning har bir vakillari.
Rahmat.